Ha, hemen. Ular da emas, qo'chqor, mana agalar. 85-90 qolishoradi bu. Gap yo'q. Mana bo'ybaslar ham 85-90. Hammasi bitta yerda turgan, xudo xohlasa bir-birini tanib turgan. Sama Ha? 7 million 200 dan beraman. 7 million 200 ming so'mdan. Sal kelishtirib ber, 7 million 200 ming so'mdan emas. Agar Bo'ladi, chiroyli qilib ber. Shunday obunachisiman deb kelsa, 35 dona. Yoshlar qanaqa bo'ladi? Shak o'tadi yana. Shak o'tib qolgan ekan mana akalar. Telefonda qanaqa ko'rinadi bilmadim. Ustiga kelib olsangiz, assalomu alaykum, Abdulaziz o'z YouTube kanalining ashaddiy obunachilar, hurmatli obunachilar, bugunga mana shunday Hisor elita qo'chqorlarimizdan yetib kelibdi. Biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani shu optimchilar arzonchilik yig'ilgan joy ustidan o'rtog'imizni qo'y fermasiga yetib keldik. Xudo xohlasa bugunga necha partiya ustida? 35 ta berdi, yana bitta partiya bor. 2 partiya ekan. Mana shunaqa yirik kelib, videoni oxirigacha ko'rib, bizda kanalimizga obuna bo'lib tursang, chiroyli qilib kelishtirib beramiz. Bitta like bosib, obuna bo'lib qo'yishdi. Gap yo'q. Bu yerda son nechta? 35 ta berdi. 35 dona. Yoshlar qanaqa bo'ladi? Shak o'tadi yana. Shak o'tib qolgan ekan mana akalar. Telefonda qanaqa ko'rinadi bilmadim. Ustiga kelib olsangiz, xudo xohlasa chiroyli qilib kelishtirib beradi. 35 dona yoshlari xudo xohlasa shakka yetib qolgan. Narxini qanaqa qilamiz bular birinchi partiyani? 35 dan bir shak olamiz desa, Aha. 62 da yetib boradi. 6200 ming so'mdan. Yetib boradi. Donalarga kelishamiz. Donalarga kelishdi akalar. Ichida 7 million oshiq ag'bag'da qo'chqorlarimiz bor. Hammasiga bir qator baho berib ketaverasiz. Xudo xohlasa uyingizga borib yemini berib tursangiz, xudo xohlasa yemni tanib o'zi yuraveradigan variant akalar. Xudo xohlasa kelishtirib beradi. Aloqaga chiqing. Xudo xohlasa video syomka 6-aprel kuni olinayotgan video syomka. Xudo xohlasa yil 12 oy o'rtog'imizda xudo xohlasa qo'y bo'ladi. Aloqaga chiqaverasizlar. Endi ikkinchi partiyaga navbat. Endi ikkinchi partiyaga undan ham yiriklar ekan. Ha, Bu yerda bulardan hammasi qo'chqor. Ha, hemen. Bulardan hammasi qo'chqor. Mana akalar. 85-90 qolishoradi bu. Gap yo'q. Mana bo'ybaslar ham 85-90. Hammasi bitta yerda turgan, xudo xohlasa bir-birini tanib turgan qo'zi qo'chqorlarimiz, oyoq qo'llari ham baquvvat. Xudo xohlasa narxlarni ham chiroyli qilib kelishtirib beramiz. Bir joyga olgan akalarimizga necha puldan? Hemen olsam Ha? 7 million 200 dan beraman. 7 million 200 ming so'mdan. Sal kelishtirib ber, 7 million 200 ming so'mdan emas. Agar Bo'ladi, chiroyli qilib ber. Shunday obunachisiman deb kelsa, Aha. 71 dan beraman shuni. 71 dan. Ha, Yana bitta. Mana to'g'ridan qilib qo'y 7 million so'mdan. 7 milliondan bo'lsa beraman. Gap yo'q. Men akalar 7 million so'mdan xudo xohlasa shoshilib qolaverasizlar. Mana sariq qo'chqorimizga ham alohida bitta like bosib ketaverasizlar. Agar kanalimizda yangi bo'lsalar bittadan obuna bo'lib tursalar, mana shunaqa arzonlarni xudo xohlasa chiqarib beraveradilar akalar. Xudo xohlasa endi shu bilan video syomkamizni tugatamiz. Xudo xohlasa keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'ling, salomat bo'ling akalar.